Yani Pentagon o'sha bizni nimamizda aytganda mudofaa vazirligi bütün dünyadaki büyük komandanlarının taktikasını o'rganadigan bölümü var. Bu yerde Chingiz Xonni ham, Chingiz Xonning ham, Amur Temurni ham, Jaloliddinni ham, Sezarni ham, Aleksandr Makedonskiyni ham hamma büyük sarkardalardan taktikasi o'rganiladi. Ana shu Pentagonda o'rganilganda Amur Temurning strategiyasini, taktikasini o'rganish uchun ko'proq vaqt ajratilar ekan. Ko'proq vaqt Amur Temurning taktikasi o'rganilar ekan. Amur Temurning eng taktikalarini, eng kuchlisi strategiyasi ham otliq qo'shini bo'lgan. Amur Temurning chavandozlari 100 metr masofadan 1 daqiqada 6ta kamondan 6ta o'q uzishga ulgurib, 100 metrdan Olmoxonning boshiga boshiday mishenga boshiday o'sha boyaga unmaga tegizadigan darajadagi chavandozlik va kamondan o'q uzish mahoratiga ega bo'lgan. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning da'vatlarining ikkitasi Amur Temur armiyasida bo'lgan. Chavandozlik mahorati va kamondan o'q uzish mahorati yuksak darajada bo'lgan. Va o'sha jangovar ruhida tarbiyalangan jangovar otlarning avlodlari bugun albatta naslda chatishish bo'lgan. Naslchilik ishlarida tanazzul, inqiroz va shunga o'xshaganlarni ko'rdik, bo'ldi albatta. Har bir sohada bo'lganday, yilqichilikda ham bu narsa bo'ldi. Bugun yilqichilikka ahamiyat davlat miqyosida berib boshlandimi? Demak, seleksiyada ham, sportda ham o'zining natijasini ko'rsatmay qolmaydi. Bugun o'sha genlarida yashirin yotgan chiroy, joziba, kuch, quvvat, haligi gratsiya deymiz, va hokazo vijdon hammasini uyg'otadigan davr keldi. Qorabayirlarda shu narsa chiqadi. Ya'ni o'sha uloq ko'pkarida tarbiyalanayotgan ishlarning ba'zilari bizga kerak. Bizga kerak. Nafaqat u narsani masalan ruxsat berish. Uloq ko'pkari chopishga ruxsat berish masalasi emas. Uloq ko'pkaridan tavsiya qilinadi. Yoki bo'lmasam shunga o'xshagan sport turini ixtiro qilish kerak. Bugun o'tirib olib, yon boshlab olib bu bo'ladi, bu bo'lmaydi deb tanqid qilgandan ko'ra, buni o'ziga yarasha 80-90 million muxlisi bo'lgan, juda bu O'rta Osiyo xalqlarini eng yaxshi ko'rgan sport turidan bittasi bo'lgan bu masalani shunchaki tanqid qilishdan oldin o'ylab ko'rish kerak bunga alternativani. Biron bir sportni g'amini ye, qolaversa, voy nimaga olib keldim? Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh 4 mazhabimizni bitta mazhab boshisi. Shu kishi tursa, bizni mazhab boshimiz Abu Hanifa ham yuksak darajada u kishiga baho berganlar. Hadislarni yodlash sultoni degan. U kishi 1 millionga yaqin hadis, 700 mingga yaqin hadisni yoddan bilgan degan rivoyatlar bor. U mo'tabar zot aytganki, 100 ming hadisni yoddan bilmagan odam fatvo bermasin degan. Agar fatvo berish kerak bo'lsa, ummat uchun, jamiyat uchun, unda ko'pchilik yig'ilish kerak. Yig'ilib, shu masalani muhokama qilish kerak. Endi bugun boyagi gapimga qaytadigan bo'lsam, avtomobil strojeniyada yuksak mahoratga ega, hamma biladi. To'g'rimi? Mashinani qaysi biring tushunmaysan? Mana shu yerda sizlar o'tirgan hammang o'zlaringcha balonining diametri bunaqa ekan, ruli bunaqa ekan, gidravlika ekan. O'zi baho berib ketsangiz ekspertday. Chunki bugun ehtiyoj shu narsaga bor. Yilqichilikka kelsak, bundagi sportga kelsak, no'noqmiz, oqsoqmiz. Bu narsadan gapirishdan oldin ot minishimiz kerak. Ot minib, otni yaxshi ko'rib aralab, yo bo'lmasam o'sha yig'iladigan, muhokama qilinadigan masalada bu sohadan yiroq bo'lmagan odamlar ham bo'lishi kerak. Hozir sud tizimida prokuror bor, advokat bor. Bir jinoyatchini hamma jinoyatchiligini bilsa ham, bir advokat chiqib, uni yaxshi taraflarini aytib himoya qilish harakat qiladi. Juda ham katta masala. 80 million odamning masalasi. Iqtisodiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, men bu narsani ovozli xabarni ham tashlaganman. O'zi videoda ko'rinish qilib, naqa gapirishni ko'p yoqtirmayman. Ko'p aytadi, "Senlar o'zlaring menga necha oydan beri murojaat qilyapsizlar?" Xuddi shunga o'xshab, videoda murojaat qiling, videoda tashab bering deydi. Men endi ko'p ham bu narsaga vaqtimiz yo'qligidan boshqami, mavrudi bo'lmaganligim uchunmi, nima qilganimiz yo'q. Mana shu iqtisodiy nuqtai nazardan keladigan bo'lsak, bir e'tibor beraylik-a. Mana shu uloq ko'pkarini mamlakatimizning iqtisodiyotida qanaqa ulushi bor. Bugun Baxmal tumanida Navqa degan qishloq bor, eshitgansizlar. Egari bilan mashhur. Bir qishloq xalqi iqtisodiyoti shunga bog'liq. Ular faqat iqtisodiy manfaat ko'rmayapti. Ular an'anani saqlab qolyapti. Bugun egar qilish san'ati yo'q bo'lib ketishi mumkin edi.
Bugün biz fakat müzeylerde görüşümüz mümkün idi. Şu navka egarını. Müzeyi koyadigan derecede sanat asarı okam. Şunçalik derecede kileylen etti. Üstüne maşını ötse sınmaydıganları var. Bileslere 50 yıl, 100 yıl hizmet kıyanları var. Bu sanat mümkün değil mi sanat? Bana sanat asarı. Hakiki sanat. Şu sanat asarını saklanıp kalışıge Allah köpkere sebepçi buldu mu? Bugün biz yüganlarını şu derecede tikilgenini koruyabiz ki halkara vüstifkaları kurgazmalarına abarsa çeytelikler korup hayran kalıyabiz. Şunaka sanat saklanıp kalan mısınızlar da? Teriğe şunaka işlevi veresiler mi? Deyip eger avzalarını koruyabdı da yüganlarını korup hayal kalıyabdı. Onu saklanıp kalışıge Allah köpkere sebep. Allah köpkere bu mesela adamlar fakat bordağıya bakadı. Onge egerem gerekmez, yüganem gerekmez. Bugün şoförlerimiz var. Minglegen şoförlerimiz var. Ular mafsum gelişini kütadı. Noyabr kesayu uloq ko'pkariga ota borsak, tirikchilik qilsak deb. Minglagan xalqimizning ichidagi shafyorlarimiz tirikchilik manbaini shundan topgan. Bugun xuddi o'sha uloq ko'pkar maydoniga borsak, ovqat pishirib beradigandan taqachisidan tortib va hokazo. Endi oddiy dehqonlarimiz arpa yetishtiradigan arpasini teng yarmi mana shu uloq ko'pkarida ishtirok etadigan chavandozlar, otvozlarga yetishtiryapti. Shular uchun mahsulot yetishtiryapti. Shular uchun Endi o'sha arpani yetishtirish uchun esa yana minglagan xalqimiz, minglagan infratuzilmalar xizmat qilyapti. Ya'niki iqtisodiyotda buni salmoqli ulushi bor. Hozir men sanashni boshlasam ketaveradi. Oiladagi, sportda keladigan bo'lsak, mamlakat bugun ot sportidan tashqari, ot sportini uloq ko'pkardan tashqari boshqa sport turlariga juda katta pul ajratyapti. O'zlaring bilasizlar. Aytaylik, masalan, bitta suzadigan suzuv uchun yetishtirish uchun katta suzuv havzasi qurish kerak. Murabbiylar, vahakaza, milyon milyon pul. Zyuda isteyimiz mi, baksör deyimiz mi, velosiped deyimiz mi? Alohida majmua, alohida e'tibor, alohida mablag'. Va bugun salmoq byudjetimizni salmoqli puli yoshlarimizni sog'lom turmush tarzi uchun, yoshlarimizni sportchi qilib yetishtirish uchun pul ajratilyapti. Ammo ana shu sportchi qilib yetishtirmoqchi bo'lgan sohani ichida uloq ko'pkarning ulushi bor. Lekin mamlakat byudjetidan deyarli pul sarflanmayapti. Otni ham otvozni o'zi o'sha bizni haligi mo'tabar yilqi sevar xalqimiz chavandozni ham ustoz shogird ananasiga binoan haligi tekinga pul olmasdan yurgan ustozlar tarbiyalayapti. Vaholanki o'sha yigitlar bugun ot ustida chavandoz sportsmen bo'lish uchun sog'lom turmush tarzini tanlayapti. Va buni o'ziga yarasha salmoqli ulushi bor. Qanchadir o'g'il qizlarimiz mana shu endi qizlarimiz uloq ko'pkarda yo'q, o'g'illarimiz, farzandlarimiz, ukalarimiz, inilarimizni Zabardast yigitlar sog'lom turmush tarzini hayotiga tatbiq qilishga sababchi bo'lib turibdi. Va xuddi shunday iqtisodiy, ijtimoiy masalada o'tirib sanaydigan bo'lsak, bizni vaqtimiz yetmaydi. Juda ko'p vaqt ketadi buni sanab o'tishga. Ana endi mana shuncha salmoqli ulushi bor, sog'lom avlod, yaxshi naslni saqlanib qolishi. Agar bugun Alloh ko'pkari bo'lmaganda, Qorabayir otini tushingizda ko'rar edingiz. Bobur Hazreti Bobur chizilgan miniatyurada ko'rardingiz va Allohdan so'rab uxlab tushingizda ko'rardingiz Qorabayirni. Chunki bozor iqtisodiyotining tamoyili shunda. Nimaga talab bo'lsa, shu narsa taklif bo'ladi. Talab faqat go'shtgami? Tabiiy, biz 1 yosh, 2 yoshga borganda tez go'shtga yetiladigan sergo'sh ot zotlarini yetishtirishni boshlardik. Og'ir yuk tortuvchi otlar bu yerga xuddi dengizdan to'lqin kirib kelganda kirib kelardi. Va bizni mana bu Qorabayir otlarimiz, jangovar otlarimizni siqib chiqarib, odamlar daromad manbai. Bugun uyimizda oddiy parranda tovuqni yetishtirish kamayib ketdimi? Parranda tuxumi yetish kamaydimi? Uni siqib chiqaryaptimi? Brollerlar, nisushka tovuqlar siqib chiqaryaptimi? Xuddi shunday otlarimizni ham kamayib, borini ham katishib, rasvosi chiqib yo'q bo'lib ketishi mumkin edi agar mana shu sport turi bo'lmaganda. Bak shunga o'xshagan misollar ko'p. Endi yomon taraflarini ham aytishimiz kerak. Qonun qoidasida yo'q narsa, qonunga zid bo'lgan masalalari bor. Qonunga zid bo'lgan masalalarning ichida nimasi bor? Taka masalasida ixtilof bor. Takani ba'zi bir olimlar, ulamolar bu narsani so'yib, oyoq osti qilib nima qilyapti? Zulm qilib, jabr qilyapti, so'yilgan. Uni tiriklayin tashamaydi. Jabr qilyapti degan fikrlari bor. Pauza qilinglar, men shu yigitdan gaplashib olay. Alloh ko'pkarining ichida albatta tanqid qilishga arzugulik, muolaja qilishga muhtoj, tarbiyalasak bo'lmaydigan, o'zgartirmasak bo'lmaydigan masalalar juda ham ko'p. O'sha aynan shu masalada Alloh takani chopilish masalasida Alloh ko'pkari federatsiyasiga u yerda ham mana nabaka Alloh ko'pkarining fidoi insonlari yig'ilgan. Xudo xolasa ular ham buni harakatida
bu narsanın yo'lga qo'yilishi uchun avvalo har bir viloyatda hech bo'lmaganda, bo'lmasa har bir tumanda uloq ko'pkari chopiladigan maydon bo'lishi shart va zarur. Ana shu maydonlarda maydon bo'lgandan keyin talab shunday bo'ladiki, shu maydondan tashqarida uloq ko'pkari chopilmasin. Haqiqatda bu narsaga ehtiyoj juda baland. Bugun bütün dünyada her bir sport o'ziga ajratilgan o'sha maydonda, bu suzuvchilar suzuv havzasida, velosportdagilar stadionda, futbollar stadionda, boksyorlar ringdayu, uloq ko'pkari chopadigan insonlar esa daladashda ko'pkari chopyapti. Bu o'sha qilinishi zarur bo'lgan ishlarni eng dolzarblardan biri shu. Shunda bo'ladigan bo'lsa, tabiiy o'sha maydon o'zi takalarini o'zi tayyorlaydi. Ya'ni servis. Yana bitta servis paydo bo'ladi. Xizmat ko'rsatish. Siz kelasiz, murojaat qilasiz ot chopparga, men ko'pkari bermoqchiman shu kunda deb. U hamma narsani o'zi qiladi shu yerda. Xat qalamini ham o'zi qilib, ruxsatini ham o'zi bir yilga olgan, xavfsizligini o'zi ta'minlaydi, tozalik ham, kirish ham, o'tir hammasi. Va sizga takalarini ko'rsatadi. Sun'iy takalarini. 35, 40, 50, 60, 70 kilogacha. Necha kilogrammini tashab beramiz sizga? Menga mana buni tashab berasiz. Bo'ldi, mana buncha pul to'laysiz. Degan servis. Biz tosh asrida qolib ketyapmiz uloq ko'pkarida, boshqa. Ana shu ot chopparlarda veterinariya punktlari, sport zallar, xullas kalom mana shu tizimni rivojlantirish uchun eng katta hissa qo'shadigan masala shu. Boyagi e'tirozlarini men umuman mutlaqo noo'rin, noto'g'ri demayman. Bugungi kunda aynan mana shu takani so'yib, ko'pkari chopish masalasida o'sha Alloh rahmat qilsin Qirg'izistonlik Chubak hoji domla, endi u odam o'sha uloq ko'pkariga aralashib yurgani uchun, faqih olim bo'lgani uchun kishini ilm saviyasini dunyodagi ko'p o'sha bilgan o'zimiz bilgan olimlar, ulamolar tan olgani uchun shu odamni aytganki, takani so'yib chopishda shariatga xilof amal yo'q. U yerda maqsad niyati nima emas, takani xo'rlash, zorlash yoki boshqa narsa emas. Bu yerda so'yilgandan keyin uni shu ehtiyotini qilib ko'pkari chopiladi, yirtilsa boshqa qilsa almashtiriladi va uni bu masalani endi muhokama qilmayman, bahslashmayman ham, sportlashmayman ham. Uloq ko'pkarini shariatimizdagi masalasiga aniq qat'iy fikran bildirmayman. Bo'lmasa yo'q, chopmaymiz, boshqa sport turini ixtiro qilamiz. Bo'lsa s udovolsiyam o'sha chavandozlarni master klasslarini, mahoratlarini, otlarini haqiqiy o'zimizni Qorabayir zotiga mansub yoki Qorabayirdan chatishgan otlarini qilayotgan qahramonliklarini ko'rib rohatlanib yashaymiz. Bu sportni yaxshi ko'rganimizki, o'ziga yarasha bir ajoyib bir adrenalin chiqaradigan, bir maza qilib tomosha qiladigan sport turi aslida. Shuning uchun yaxshi ko'ramiz. Xuddi shunday masalalar, uloq ko'pkarining ichidagi urush, janjal, to'polon hammasi qonun qoidasiga zid amallar. Qonun qoidaga zid amallar agar dunyoda bo'lmaganda, hozir dunyoda jinoyatchilik bo'lmasdi. Dunyo tinch, xotirjam, go'zal bo'lardi. Shunga yarasha semya bez urodov ne bivayt, uloq ko'pkari jamoasini ichida ham o'ziga yarasha urodlari bor. Hamma joyini kashasini chiqarib yurgani bilan, ammo bu qonun qoidaga zid amallar. Umumiy Qorabayir to'g'risida, uloq ko'pkari to'g'risida biroz gaplashdik. Endi otlarni tarbiyasi to'g'risida ham biroz gapirib bering deb aytayapti mana Jahongir Xiloldin ukalarimiz, salomat bo'lishsin. Bu yigitlar ham mana shu yilqichilikda, ot sportini, uloq ko'pkarini rivojlanishida, uni tarqalishida, ommabop bo'lishida blogerlarni ham hissasi katta. Aynan bular bu blogerlarning ichida mana shu yigitlar shu sohadagi eski qadimiy otvozlar, eski otlar, yangi chavandozlar oilasi avlodlarini tanishtirib boryapti. Endi otlarni tarbiyalash masalasi manzil va makon, muhit, shart-sharoitdan kelib chiqadi-yu, umumiy qoidalari bitta. Umumiy qoidasi otlarni yozda chillada boqish degan masala, bu keyin paydo bo'lgan masala. Otlarni yozda boqib, hozir shunaqangi bir trend paydo bo'lgan. Ot ko'pkari chopmasdan mashhur bo'ladi. Necha kilo yem yedi degan so'z paydo bo'lgan. Meni otim 15 kilo yem yedi, meni otim 20 kilo yem yedi. Kimning oti ko'p yem yegan bo'lsa, u ko'pkari chopmasdan chempion bo'lyapti. Bu noto'g'ri bu. Bu noto'g'ri. Albatta otlarni o'zini oshqozon ichak tizimi bor. Boyaga aytganday, uloq ko'pkari chopadigan otlar bu tabiiy sportsmenlar. Odamni ham sportsmenning ishtahasi zo'r bo'ladi. Masalan, zabardast sportsmenlarning hammasi bir o'tirganda paqqos tushiradi 1 kilo oshni yoki yarim kilo oshni, 20 ta kabobni yoki bo'lmasa 1 kilo tabakani yeydigan qudratga, shunaqa ishtahaga
Şunaqa apetitga ega. Lekin bu degani uni hammasi to'g'ri degani emas. Odamda ham o'ziga yarasha cheklov bor. Uxlashdan oldin ovqat yema. Ovqatdan keyin buni ichma. Poldinlik bor, zavtrak bor, obed bor, ujum va hokazo. Xuddi shunday otda ham hovur organizmi bizga o'xshagan oshqozon ichak. Va bizdan farqli o'laroq uni tili yo'q jonivorni. Bizdan farqli o'laroq u bir joyga orib qolsa darrov sizga so'z jo'nata olmaydi. Sizga darrov xabar jo'nata olmaydi. Siz esa befarq bo'lib qolishingiz mumkin. Ayniqsa bugungi kunda tadbirkorlardan, tadbirkorlar sinfidan otvozlar sinf shakllanyapti. Ularning hammasini vaqti yo'q. Ularning oldiga kelgan navichoklar, samozvanislar ba'zilari otdi deydi, "Muncha yem bersangiz bunday ish qiboradi" deydi. "Buncha yem bersangiz bunday ish qiboradi" deydi. Hammasi noto'g'ri, yolg'on bu gaplarni. Otdi o'zini oshqozoniga sig'adigan yem bor. Uni tirik vazindan kelib chiqib tuziladigan ratsion bor. Siz to'g'ri tarbiya qilsangiz, to'g'ri uni sovutsangiz, to'g'ri trening qiladigan bo'lsangiz 6-7 kilogram yem o'rtacha hisobda yetadi otlarga. Juda katta bo'lsa, mayli 10 kilogramgacha, 10 kilogramgacha. 10 kilogramdan ko'pi bu zaharga aylanishi mumkin, otlarni o'ldirishi mumkin va shunaqa voqealar juda ko'p ham bo'lyapti. O'zimiz ham guvohimiz, yaxshi-yaxshi otlar shuna urib ketyapti. Oshqozon ichak tizimidagi muammolarga yo'l qo'yib xullas kalom parvarishda ratsionda otlarga yemni ikki mahalga bo'lib berish va bir mahal berish masalasi ham juda katta bahs. Munozara xalqimiz o'rtasida. Ota bobomiz otga bir mahal yem bergan degan fikrni o'rtaga tashlaydiganlar bor. Yo'q, ikki mahal berish to'g'ri deydiganlar bor. Albatta, ilm, fan, an'ana, qadriyat, ya'niki eski ota bobomizdan qolgan an'anani uyg'unlashtirish kerak. Bir narsada qotib qolish kerak emas. Hamma sohada uyg'unlashyapti, rivojlanib ketyapti. Qotib qolyaptimi, rivojlanmaydi. Ota bobomiz zamonasida hozirgidek to'kin sochinlik bo'lmagan. Hozirgidek qilib hozirgi hududga kelsak, viloyatda bitta odam bo'lgan bo'lishi mumkin. Otlariga, otga qaraydigan odam, qolgani bolasi, chaqasi bilan oilasi bilan qaradi. Ikkinchi masala, ikki mahal yem beradigan sharoiti ham bo'lmagan. Badavlat odamlar ham ikki mahal yem bermagan, bir mahal bergan. Va o'sha suratlarga murojaat qiladigan bo'lsangiz, 1890-yil, 1900-yil boshida tushgan suratlar bor. Shu yerda qurboshilar, beklar, shunga o'xshagan zodagonlar mingan otlarni ko'rsangiz ham, otlarda ortiqcha go'sh yo'q. Qovurg'alari ko'rinib turadigan darajada turadi. Ya'ni otlar hozirgidek yaltillab pachka bo'lib semirib ketmagan. Demak, o'zi yemda cheklov bo'lsa, uni ikki mahal qilib bo'lib berib, nima qiladi? Bir mahalga berganda oshqozonning sig'imi, o'rtacha oshqozonning sig'imi 4,5 kg. 5 kg ham bo'lsa, o'rtacha sig'imi. Endi masalan, hozir otlar yiglashganiga. O'sha vaqtdagi otlarning oshqozonining sig'imi 3,5 kg bo'lsa, o'zi 1,5 kg yem berishi qurib yetib turgan bo'lsa, uni 750 g'dan bo'lib bermagan, bir mahal bergan xolos. Bugun oshqozonda sig'im bor. Siz 8 kg yem bermoqchimisiz, 8 kg yemni tashlaydigan bo'lsangiz, oshqozonida qiyinchilik bo'ladi. Og'riq bo'ladi. Oshqozonda yemni turib qolishi bo'ladi. Ortiqcha u yerda toksinlar ajrab chiqadi. U toksinlar asta-asta yig'ilib otlarni bo'g'im tizimlarida yallig'lanish paydo bo'ladi. Bitta yaxshi nagruzkadan keyin oyoq oqsab qoladi otni. Sababini qidirib topa olmaysiz. Nima bo'ldi ekan deb. Hech narsa bo'lmagandi, minib chiqib kelyapti bolam, oqsab qoldi deymiz. Faktiki biz unga muhitni yaratib boramiz. Sekin-sekinlik bilan. Sekin-sekinlik bilan revmatik kasallikni rivojlantirib boramiz. Agar biz to'g'ri parvarish qilsak, to'g'ri muolajalarni to'g'ri qilsak, podxod to'g'ri bo'lsa, kasalliklarni oldi olinadi. Yozda to'xtatib boqish masalasini ko'p tahlil qildim, ko'p o'rgandim. Va shunday fikrga keldimki, yozning chillasi O'rta Osiyo xalqlarida, O'rta Osiyoda, umuman bizning mamlakatda juda qattiq issiq bo'ladi. Bunaqa issiqlar ilgari ham bo'lgan. Mana bu yilgi issiqda yozning chillasi otni minib yurish jinoyat. Otni yaxshi ko'rgan, olgari otni hozirgidan yaxshi tushungan, yaxshi ko'rishgan. Ana shu yozning chillasida otni biroz qisqa vaqt to'xtatish an'ana bo'lgan. Unda ham hamma emas. Buzodagonlar boshqasi otlarni yozning chillasida salqin joyda to'xtatgan. Ot tabiiy har qanday hayvon harakatlandimi energiya yoqadi o'zidan. Energiya, ya'ni batareyasida energiya bo'ladi. Bugun oddiy soqol oladigan mashinkaning batareykasida 10% qolsa, batareyani mashinkani ishlatsangiz sekin ishlaydi, qiynalib. Batareyani qo'yib 100% qo'ysangiz mang qiladi, lekin foqolangi o'sha knopkasini oxirgacha bosgan bo'lasiz. Xuddi shunda otda ham batareyasi bor. Umuman majoziy ma'noda oladigan bo'lsak,
Oşe bataryası boşagandan keyin ot hareketlerde başka narsada çekerler hani gelme deydi. Erkinlik bulmaydı, qiynaladı. Bir joydan ariqdan sakrab o'tsangiz qiynaladi va hokazo. Ana shu yozda to'xtatgan paytda issiq deb to'xtatish boshlanganda, to'xtab 40 kun dam olgandan keyin batareyasini to'ldirib olgandan keyin ot quvvat bilan, energiya bilan, kayfiyat bilan chiqqandan keyin bu narsa sekin-sekin ananaga aylangan. Yozda chillasini to'xtatib yem bersang, iligi to'lar ekan, ot kuchga, g'ayratga to'lar ekan, o'sha boshqacha bo'lar ekan. Haqiqatda yozning issig'ida boyagi dardlardan xoli bo'lib, boyagi travmalar, har xil jarohatlar, kamchiliklar, oshqozon ichagi tizimidagi muammolardan, haligi muolajadan ilgari andiz berilgan juda otga, andizda ham shifo katta, andiz bor joyda ot o'lmas deb bir qo'shiqlar ham bo'lardi bir paytlar. Bejizga aytilmagan, andizning insonga ham foydasi bor va andizni eng masalan insonga beriladigan ko'rsatmasi ham oshqozon ichak tizimidagi yallig'lanish, shamollash, parazitlardan tozalash uchun tavsiya qilinadi insonga. Ras agar andiz oshqozon ichak bo'ladigan bo'lsa, otni eng nozik tarafi ham oshqozon ichagida. Ana shu oshqozon ichakka foydasi bo'lgani uchun ham andizni ilgari berilgan, davolangan, bu narsaga qattiq e'tibor qaratilgan va shu bilan boyagi yozda chillada to'xtatish degan narsa paydo bo'lgan. Bugun bu narsa kuchayib ketdi. Bugun 100 kun, 120 kun to'xtatilib, 15 kilo yem yedi meni otim, 20 kilo yem yedi meni otim degan nima deydi haligi maqtanishlar, shunaqangi narsalar bir trendga aylandi. Bu narsalarning hammasi otlarning umrini qisqartiryapti. Nega bugun 20 yoshgacha ko'pkar chopgan otni qidirib ham topolmayapmiz? Nima uchun? Vaholanki otlar o'rtacha umri 25-30 yil. Ot 20 yoshdan keyin qari hisoblanadi. 20 yoshgacha u nasl qoldirish xususiyatini ham yo'qotmaydi. Jismoniy imkoniyatlari ham ko'p cheklanmaydi. Poygada bo'lishi mumkin, lekin masalan konkurda 15-16 yoshda ishlaydi, chopadigan otlar bor. Osport klassik turi. Uloq ko'pkarda 29 yoshda o'lgan ot to'g'risida bayga gapirdik. Ana shu otlarning umrini qisqartirishligi ham birinchisi o'sha boquvdagi kamchilik. Ajireniya. Me'yorda ochiqcha semizlik, me'yorda ochiqcha moy yig'ish. Bu qon aylanish tizimini ham hamma narsani ishdan chiqarib, otning umrini qisqartiradi va xuddi shunday odamzotda ham. Semiz odamning umri qisqa bo'ladi. Ikkinchi masala otlarni sovutish masalasi. Bugun bilgan odamlar biladi, qilyapti. Ba'zi bilmaganlar esa otni yurg'izish bilan o'lchaydi. 20 kilometr yurdum, 30 kilometr yurdum, 40 kilometr yurdum deb otni qancha uzoq masofa yursa, shu yurishi bilan otni sovutdim deydi. Vaholanki bu noto'g'ri. Siz ko'pkarda nima ish qilsangiz, otingiz ko'pkar chopishiga, "Men otim tayyor bo'ldi" degan kuningiz, sizni otingiz kamida bir oy ko'pkardagi ishni qilgan bo'lish kerak. Ko'pkarda nima qiladi ot? Yuguradi. Ko'pkarda nima qiladi? Ustida 80 kilolik chavandoz va 60-70 kilolik taka bilan bir tomonga egilgan holda, ya'niki unga tushadigan bosim yukni nomutanosib, noproporsional tarzda yukni bir tomonga tushib, noqulay vaziyatda chopish, noqulay yerlarda chopish, qattiq qalinni ichiga aralashlarni inobatga olmaydi sovutayotganda. Hayron qolamiz. Otni yurg'izib, 20 kilometrga chiqdim, 40 kilometrga chiqdim, 8 soatga chiqdim deb ko'pkarga boradi. U ot bugun yurib turgan ot ertaga chopgandan keyin hali ham u jonivor tulporda bu bizni O'rta Osiyo otlari, boshqa otlar tulpor. Buziladi, charv tashlaydi, chopaveradi. Lekin Yevropadan kelgan zo'r otlarni ko'ryapmiz, bir marta buzilsa, qattiqroq buzilsa, yo 3-4 yil ovora bo'lasan uni qaytib ko'pkar choptirish uchun, yo bo'ldi. Amin Allahu Akbar deb bag'ridan kechasan. Shuning uchun sovutish jarayonini to'g'ri yo'lga qo'yish kerak. Bugun ot turib qoldimi? Albatta sekin-sekinlik bilan undan ortiqcha moyni ketkazish kerak. Bugun otlarni chiroyli minish, chiroyli chopish moda bo'ldi. Otni chopishi, ko'pkar chopishi bitta masala, ko'pkarda chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib turishi yana bitta masala bo'lib qoldi. Chiroyli bo'lish uchun semizlikdan yaltillab yotayotgan otlarni chopyapti. Semiz bo'lgandan keyin ichida ortiqcha moy bo'ladi. Ortiqcha moy qayerda bo'ladi? Qayerda? Teri ostida ozgina moy bo'ladigan bo'lsa, ichaklar bilan o'pkani atrofida boya kelmadi deydi. Haligi diafragmani bu tarafida
may çirikçül köp buladı. Mayını köpleginin hesabıya o may barıp kısıp duradı. Yani öpkeni hem hani içeklerin üstteki mayların hesabıya diyafragması emin erkin öpkeni nefes alışıya yol koymaydı. Öpkede çekilov buladı, çekilov. Yani öpke maksimal derecede işlenmeydi, kinel bir işleydi, zorluklu bir işleydi. Şunu hesabıya ya öpke işten çıkardı. Ya bu masam kislorodda to'yimlilik darajasi pasaygani hisobiga oxirgi kanechnistlarga kislorod yetib bormaydi. Natijada mana shu qo'lingizni hozir mana yerga zalindan o'rab qo'ysangiz, biroz qon o'tmagandan keyin barmoqlaringizning harakati sekinlashadi. Boyga otam ot 10 sekundni ichida oyog'ini yig'ishtirish kerak, yerdan parvoz qilganda 10 sekundda ot oyog'ini qaytarib joyiga qo'yish kerak. Ana shu jarayonda kislorodning yetishmasligi hisobiga otlar qoqinadi, otlar yiqilishiga ham sabab, bir sabab. Mana shu narsa. Endi sovutishni boshladi mi? Albatta ehtiyotini qiladi. Boyaga ayillarni qattiq qismaydi. Egar avzalni tayiga chirgini sal qalinroq qo'yish kerak. Chunki bel hali pishmagan bo'ladi, u yerda moylar bo'ladi. Qarchig'aylarni boshlayin ortib qo'ymaslik uchun egarlab sekin-sekin minishni boshlaydi. Bizda qantarish bor. U ham yomon emas. 5-10 tukun suluğini chaynab tursa, so'lak ham oshqozonga tushgandan keyin oshqozonni ishlatadi. Tabiiy oshqozon quruq ishlagandan keyin nima qiladi? Moy zaxiralarini eritishni boshlaydi. O'sha zaxirani eritishda foydasi bor. Unda e'tiroz yo'q, uni qilsin. Undan keyin sovutish jarayonida boyaga aytganday, otni terlatmasdan sovutishni birinchi o'ringa qo'yish kerak, terlatmasdan. Qanday terlaydigan darajaga yetdimi, otni qaytarish kerak. Chunki hozirgi kun issiq, ot terlagandan keyin harorat juda baland bo'lib ketadi, qiziydi ot. Qizigandan keyin, yerdan oshib qizigandan keyin har xil otni semizligini hisobiga salbiy oqibatlar olib kelib chiqishi mumkin. Sekin-sekin sovutildimi? O'sha otni keyin ris deydi ruschasiga, o'zbekchasiga biz yurtamiz yoki bo'lmasam lukillatamiz deymiz. O'shanga olib chiqish kerak. Ha, lukillatdimi? Undan keyin aligi boyagi to'rt oyoqda chopadigan vaqti keladi. Ot sovugandan keyin ham bir narsani yaxshi bilish kerak. Sovuq bo'lgandan keyin ham risni to'xtatmaslik kerak. Yurtishni, lukillatishni to'xtatmaslik kerak. Chunki chopganda ham lokillaganday mushaklarni ishlata olmaydi. Lokillaganda ot mushaklarini juda yaxshi ishlatadi. Bir. Ikkinchidan ustidagi odam ravnovesiya deydi. Ustidagi odam muvozanati bilan otni rasa pishirsa bo'ladi. U muvozanatni to'g'ri ot harakatini to'g'ri oyog'ini yerda ko'targanda vaznini havoga olgan paytda otga yengil bo'ladi. Lekin keyinroq otni pishirish uchun aynan u vaznini havoga olmaydi-da otga nagruzka berishni hisobiga mushaklarni pishirish mumkin. Orqa oyoqlar, old oyoqlar mushaklarini rasa pishiradigan narsa bu mana shu ris bo'ladi. Mana shu otni lokillatish bo'ladi. Lokillatib otni pishiradi. Sovugandan keyin bu ishni to'xtatish kerak emas. Sovuga otni sovudi dedimi? Albatta, maydonda boyagi sun'iy takani tashkillashtirib, mahalladagi 15-20 kishi yig'ilib, bitta sun'iy takani tashkillashtirib, o'sha birinchi, ikkinchi, uchinchi ko'pkarlarda otlarni bir-biriga qattiq solmasdan, yengil bir-biriga pas berib, maqsad u yerda otini zo'rligini emas, otni shunga tayyorlashni maqsad qilib, boya ko'pkarni olib, oborib, maradan qaytib ketib, yana bir olib kelib solib, undan keyin ko'rish kerak. Mana shu ot bir takani ko'tarib, oborib soldimi? Vaqtga qaraysiz. Boshida 20 daqiqa, keyin 15, 10, 5 daqiqada nafasi ritmi qaytib o'ziga kelishiga hisobga olasiz. Bugun ko'pkar maydoniga boramiz, otlarni ko'ramiz. Yanvar oyi yoki fevral oyida ko'pkar bo'ladi. Opki bir marta solganiga ot joyida tura olmaydi. Nafas olishini ko'rsangiz, burnining teshiklari yorilib ketay deb turibdi. Ot tayyor emas ko'pkarga. Tayyor emas. Nafaqat ot, dunyoda hech qaysi bir sport turida bizda kardio deydi, ritm sertsa, ya'ni yurak urishi, nafas olish narsasi ma'lum bir nagruzkadan keyin o'ziga kelmadimi? Demak, u tayyor emas. Otam bundan mustasno emas. Otni ham albatta otvorlarga tavsiyamiz shuki, nafas olish ritmiga e'tibor bersin. Bitta nagruzkani berdimi, qancha vaqtda qayta tiklanyapti? Qancha vaqtda o'zi kelyapti? Bir soatda o'ziga kelmay turibdimi? Demak, o'sha nagruzka unga ko'plik qildi. Ot ishdan chiqadi shunday bo'lib. Otda ichida me'yordan oshiqcha qizish bo'ladi. Me'yordan oshiqcha qizigandan keyin ba'zi bir organlari, ba'zi bir a'zolari, ba'zi bir kapillarlar ishdan chiqadi. Qon aylanish tizimi buziladi. Har bir kasallikdan kelib chiqishiga nimadir sabab bo'ladi. Shuning uchun otni ko'pkarga tayyorlash tobi masalasiga juda jiddiy e'tibor bilan qarash kerak. Eskilarning bir gapi bor. Otni yarimi, otni kelajakdagi istiqbolini belgilaydigan, narsani yarimi zoti bo'lsa, yarimi tobi deyishadi. Tarixda shunday otlar bo'lgan. Ko'rib qarab o'rtacha ot bo'ladi deb baho berilgan otlar. Munosabat, tob
yondaşuv professional darajada muhabbat bo'lgan zo'r ot bo'lib ketgan. Lekin istiqbolli kelajagi porloq bo'lgan mana shunday tulpor nasl-nasabi genetikasi ham zo'r bo'lgan otlarni noto'g'ri tarbiyasini hisobiga hech narsaga yaramaydigan otga aylanib qolganlar ham bo'lgan. Shuning uchun otni sovutishda juda e'tibor bilan, diqqat bilan qarash kerak. Keyin o'sha to'q choptirish masalasi, to'q choptirish masalasi menimcha shu velosport bilan suzish bo'lmasa agar boshqa biron bir sportda to'q chopilmaydi. O'zimizda hayotimizdagi odamlarning sportida ham biron bir sportda to'q chopilmaydi. To'q shu sportga qatnashilmaydi. Xuddi shunday ot undan ham ko'ra Alloh ko'pkari og'ir sport. Bugun ot sportini klassik turida yurgan mutaxassislar kelyapti-da ko'pkari masalasiga taklif beryapti, tavsiya qilyapti. Uni ichini chuqur o'rganmasdan, chuqur tahlil qilmasdan turib tavsiya qiladi. U yomonligidan emas. U ham ot boqadi, otiga qaraydi-da o'zidan kelib chiqib fikr bildiradi. Ot sportining klassik turidagi egar afzallarida biz ayil deymiz-ku. Ularda bitta ishlatiladi. U ham bo'lsa, xuddi mana shimimizni remeniga o'xshagan bo'ladi-da, ko'tarib remenni solib qo'yib yuborasiz, orqaga qaytadi. Siz uni qancha ko'p qissangiz ham, qistirganingizdan keyin u baribir 2 sm orqaga qaytib ochiladi. Bizda qanday? Ikkita. Qanday tortadi? Bog'ichimiz. Yelkasiga olib tortadimi? Yelkasiga olib, ha? Yelkasiga olib tortadi. Hali ham rahmat shu otlarga. U qayerda joylashgan u? Ayil qayerda joylashgan? Ko'krak. Ha? Ko'krak qafasida. Siz hozir chuqur nafas olingchi. Oling chuqur nafas bir ko'ray. Ammo ko'kragingiz mana bunday bo'lib ketdi. Ha, ot nima? Hayvon emasmi? Uni o'pkasi sizning o'pkangizni bilasizmi? 7 barobar katta. 6-7 barobar kattasini o'pkangizdan. U chuqur nafas olgan payti u qayerga kengayish kerak uni o'pkasi? Qayerga? Ichini to'ldirib moy qilib qo'ygan bo'lsangiz. Ana diafragmani bu tarafi to'la moy. Endi moyni to'ldirdingiz. Ha, ichakni ichini nima qilasan to'ldirib? Baraka topkur. Ha, ichakni sal bo'shatib qo'y. U ochlikdan o'lmaydi. U nafas olsin. Ayilni qattiq qisasan yelkanga olib, ikkinchisini ham qisasan. Ustiga 80 kilolik odamni mindirasan, 60 kilolik takani bosib yonboshga tashaysan. O'zi ayil qisilgan, ayil yana ham qisiladi. Tushunyapsizlarmi? Yana ham buni orasiga barmoq emas, pasta kirmaydigan darajada qisiladi. Ichakni to'ldirib, go'nga to'ldirasan, tuni bilan otim och qolmasin deb. U jonivor qayerga nafas oladi? Ha? O'pka qayerga ishlaydi? Ha, bizning organimiz mana shunday turib, biz lekin nega chuqur nafas olsak kengayib ketadi o'pkamiz? Ha, joy yetarli bo'lsa o'sha yerni o'zida o'pka kengayib qaytmayapti-ku, mana kengayib mana. Qolamiz kengayadi. Xuddi shunday ot ko'pkari chopgandan keyin o'pkani to'liq havoga kislorodga to'ldirish harakat qiladi. U tabiiy, unga joy kerak, joy. Tushunyapsizlarmi? Kerak bo'lsa o'sha diafragmani zararlantiradi. Kerak bo'lsa o'shanga jarohat yetkazadi. Ertasi kuni otlarning mazasi bo'lmay turadi. Sizlar hayron qolasiz, nima bo'lgan deb. Vaholanki mana shu sabablarni hammasi o'zimizni oyog'imiz ostida o'zimiz qo'limiz bilan yaratamiz. Xuddi shunday bugun otlardan oldiga imildiriq degan narsa chiqqan, bilasizlar. Shu narsani ba'zilar taqishni or ko'radi. Buni otga taqsam qovurg'asi yo'q, otlar taqadi, boshqa yo'q. U narsani taqish kerak. Bu tavsiya etiladi bu narsa. Egar toymasligi uchunmi? Ha, mana bunda oldidan bunda o'tkaziladigan bo'ynidan imildiriq deymiz. U o'zi aslida faqat egar toymasligi uchun emas. To'g'ri, egar orqaga ketmasin boshqa. Lekin siz imildiriq taqsangiz, aytaylik otni aylini 0.8 atmosferada qisyapsiz. Mana bir atmosfera, grubi majoziy ma'noda, u bir atmosfera emasdir, kamroqdir. Bir atmosferada qisyapsiz. Agar oldiga imildiriq taqadigan bo'lsangiz, 0.7-0.6 atmosferada qissangiz ham egar o'shanday mustahkam turadi. Qolaversa otni egarni qoshiga tortish degan narsa bor. Ana shu paytda egarni qattiq orqaga tortishni hisobiga haligi ayilni yana ham qattiq qisadi. Otlarni qattiq qiynayapmiz. Otni tez ishdan chiqishi, ko'pkarni ko'rsa bezillab qolishlarining sababi mana shu bizning noto'g'ri munosabatlarimiz, noto'g'ri harakatlarimiz. Egarlarning ham bizda ana bu hozir o'zini nomini bilmayman, chana deymiz, haligi chanasi deymiz egarlarni. O'zining nomi bor uni. Shular ham ozgina kichkinalashyapti. Ixchamlashyapti chiroyli bo'lish uchun. U ixchamlashgandan keyin egar afzal tikadiganlar ham ixchamlashtiryapti. Shu narsalarini kichkinalashishi ham, ixchamlashishi ham otni ustiga tushgan bosimni kuchaytiryapti. Xullas kalom qirg'iz og'aynlarimiz hozir bunaqa egarlarni deyarli ishlatmaydi. O'zlarining egari bor, milliy egarlari hozir ko'pkarga ishlatyapti. Chanalari juda uzun, toylarni minishga juda qulay, otlarni qiynamaydigan yaxshi egar afzallar shular.
Endi mana shu ayil masalasiga gapirdik, otlarni tarbiyasini masalasini gapirdik. Ba'zi masalalarda xato gapirayotgan bo'lsak, avvalo aybga buyurmaysizlar. Bu bizning fikrimiz, shaxsiy bilganimiz, o'rganganimiz. Biz ham so'rab yurgan insonlarimiz bor, biz hurmat qilgan insonlar bor. Bizdan ko'p narsani biladi, hayotiy tajribasi ham katta. Shu sohada umrini baxsh qilgan odamlar bor. Shular bilan gaplashamiz, boshqa qilamiz, tahlil qilamiz, analiz qilamiz, o'rganamiz. Mana shu otlarni, ayilini o'ta qattiq qilsamiz, chunki chobondoz yiqilib jarohat olmasin deymiz. Otimizga tegib qolgan sovrindan ayrilib qolmaylik deymizda, ayilini juda qattiq qilsamiz. Va bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Maksimum 20 minut. 20 minutdan keyin otni olish kerak. Hozir mashinaga solib beraman otingizni desa ham, baraka topkur, o'zingni ham meni ham qiynama, gunohkor qilma. Kelib otni ayilini bo'shatib, otga dam berish kerak. Shunday edi ham. Bilmadim, ananalarning eng yaxshilarini biz esdan chiqaryapmizda, yomon illatlarni o'zimizga olishimiz tezda. Zo'r ananalarni, qanaqa ananalar bordi, qanaqa go'zal ananalar bordi. Oqsoqollar albatta kelib bir chekada duo berib, ular tahlil qilib, analiz qilib, Alloh ko'p ko'rdi maydonda bir og'iz gapi quloq sonlari. Tanimasa ham, tanimaymiz. Lekin yoshi ulug'ligi bilim turgan uchun bizga masalan, "Bunday qilma bolam, bunday qil" desa, xo'p bo'ladi deyish bor edi. Albatta farishta emasmiz. Alloh ko'p ko'rdi maydonlarida bir janjallarga sabab bo'lganmiz. Shu fursatdan foydalanib aynan shu insonlardan ismini bilganimda, sharifini bilganimda, manzilini bilganimda borib uzr so'rardim. Bir vaqtlar bir ko'pkarda bir janjal bo'lib qolgan. Shu janjalda bir yosh ulug' insonni ozgina dilini ranjitganmiz. Shuning uchun Alloh uchun inshaalloh, Alloh guvoh, har doim esimga kelsa, Shoh Soxon esimga keladi. Qayerda bo'ldi? Sayxonobodda bo'ldimi, Guliston tumanidami, qayerda bo'ldi? Juda ko'p yil bo'lib ketdi. U paytda 16-17 yoshda bola edik, yosh bola edik, o'spirin edik. Qonimiz qiziq edi. Shunda masalan bir insonni dilini ranjitganmiz, eslab turamiz shuni. Inshaallohu karim hayot bo'lsalar, ko'rib qolsalar, eslasalar balki bu kishining esidan chiqib ketgandir. Negadir meni esimdan chiqmaydi shu narsa. Undan tashqari yana bitta janjallar bo'lgan, boshqa bo'lgan. U narsalar Alloh ko'p ko'rdi bo'ladi o'zi. Qoziqxona qiziqqon bo'lgan xalq keladi otni ustiga va o'sha yerda qandaydir bir janjal to'polonlar bo'ladi. Shu oqsoqollar bir og'iz tanisa tanimasa gapirsa quloq solish an'anasi bor edi. Diqqatli bo'lardi chavandozlar. Shularga diqqat, shular gapirmayapti ekanmi, shular nima qilyapti, qanday qarayapti ekan degan fikr bo'lardi. Hozir chavandozlarda o'shalarni rizo qilish degan narsa yo'q bo'lib ketdi. E'tibor ham bermaydi, qaramaydi ham. U baraka topkur 5 ta 6 ta oqsoqol yig'ilib turibdi. Kim qaysi biridir chavandozning otasi? Qaysi biridir eski otvoz? Albatta shuni oldin bir og'iz o'tib hol-ahvol so'rasang, sen hozir bugun yulduz bo'lib turibsan. Shu odamlarni bir xursand qilasan. Sen chavandozsan deydi, mana sayfi kelib bizdan duo oldi deydi. Ularni ko'nglini ko'tarasan. Bir insonning ko'nglini ko'tarishni o'zi savob. O'zi bir katta bir ajr. Sen o'sha Alloh ko'p ko'rdi maydonni fidoyisi bir oqsoqolini, ulug' insonini shuna borib qo'lini ko'rishib, assalomu alaykum quruq ko'rish. Savrim bersang undan ham yaxshi. Assalomu alaykum ota, yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizlarmi? Meni va menga o'xshagan chavandozga haqiqiy bir duo qiling deb shularni duo olib qo'ysang, ularning ko'ngli tog'day ko'tariladi. Ajab emas shu insonlarga qilgan sadaqa, inshaalloh xayrli amal sadaqa, yaxshi muomala sadaqa. Sadaqa tufayli Alloh taolo bir balodan seni saqlasa, bu ham ajab emas. Mana shu ananalarimiz yo'qolyapti-da, yo'q ananalar kirib kelyapti. Qurunjilovni ushlash, haqorat qilish, qattiq jirkanch, nomunosib so'zlarni ishlatish ana shu aynan Alloh ko'pkariga bo'lgan salbiy fikrlarni uyg'onishiga mana shu yaramaslar sababchi. Ana shu insonlarga Allohdan tavfiq, insof so'raymiz albatta. Bu insonning tabiatida yaxshilikka bo'lgan muhabbat bor albatta, tarbiya, muhit, shart-sharoit va shayton alayhi lananing fitnalari orqali insonlarda shunaqa jirkanch va xunuk amallar ko'payapti. Alloh ko'p qari ham bundan mustasno emas. Bor bu narsalar. Ba'zan o'sha tanqid qiladigan insonlarning gapi to'g'rimikan deb Alloh ko'p qaridan savob ham ketamizda. Gapni ochig'i. Lekin shu otni yaxshi ko'rganimiz uchun shu chavandozlarni ba'zi bir avlodini tarbiyalashda juda katta bir hissasi qo'shilayotgan sport bo'lgani uchun keyin yana
çukurroq o'rganamiz, izlanamiz, qaraymiz qonun qoidalariga da yana nima qilamiz. Boya masalaga qaytadigan bo'lsak, shu otlarni albatta 20 minut, 20 minutdan keyin, 20 daqiqadan keyin aylini bo'shatib dam berishini odat qilsak, xudo xolasa biz mana shu otlarga ham zulm qilmagan bo'lamiz inshaalloh. Ya aylini sal bo'shatib, mayli 20 minutga tushmasang ham, lekin aylini bir bo'shatish kerak. O o'sha quvug'ini ilgaridan otlarni bir quvug'ini bo'shatish bor-da, aslida ot 5 soat, 8 soat siymasa ham unaqa ko'p ham qiynalmaydi, bo'laveradi unaqasi ham. Lekin shu ayilni qattiq qisishimiz, qattiq nagruzka, qattiq harakatlar qilishimizning hisobiga shu otni quvug'ini bir bo'shatib olish ilgaridan an'anaga aylangan. Otlarni soatlab siydirishga, shamollatishga, yengillatish harakat qilganlarni eslaymiz. Soatlab ko'pkar tugayapti. Ey ot bering, ko'pkar tugayapti. Ha, otim siymadi dedi. Otim siymadi. Bermasdi otini. Bir siysin keyin beraman deb. Ko'pkar tugab qolsa ham siymasa, mashinga ham ortmasdan, yopimiz ketmasdan shu siygandan keyin oti tuya solganday kayfiyat ko'tarilardi. Shunday rangidan biladi. Xursand bo'ladi, ko'pkar tugaganda eslasa bir xafa bo'lishi mumkin. Lekin otga boshqacha bo'lgan munosabatdan mehram. Bugun otni ko'pkarga olib kelyapti. Bitta chavandozga mindiryapti, ishi o'xshamasa ikkinchi chavandozga mindiradi. Uchinchi chavandozga mindiradi. Ot yaxshi-da jonivor. Lekin unga dam berish yo'q, boshqa yo'q. Qop-qora terga botib ketgan. Chak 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 o'tib jinsiy a'zosidan ter tomib turadigan darajagacha otlarni oboradigan insonlar bor. Lekin inshaalloh tushunib, agar tavsiyamizni to'g'ri qabul qilsa, tanqid bo'ladi. Fikrlar albatta ijobiy qabul qilinadi, ba'zan salbiy. Bir kuni u sizlar bilan primo efirda turganimizda bir qozoq og'aynlardan bir yigit Jahongir hoji ko'p gapiradi, aralashaveradi ko'p gapga deb yozibdi masalan. Keyin uyga kelib o'tirdim, analiz qildim. Ba'zi bir jahlim chiqdi. Keyin qarasamki, haqiqatni gapiribdi bu bola. To'g'ri gapni gapiribdi. Ba'zan o'sha o'zimizni jamoamizda o'zlari aytib qoladi gap bo'lsa, bir joyda biz sal tushunmasak sen tortib ketasan-da deb aytadi. Aka-ukalarimiz o'sha kuni primoy efirdan oldin aytganda menga, salagi biz savolga sal tushunmayin yo bo'lmasa tushuntirib bera olmasak sen tortib ketasan degan. O'sha gapga biz ham haqiqatda bir gapi tugamasdan aralashib ketaveribmiz. Aslida beadablikda bir inson gapirayotganda ikkinchi insonni o'sha gapini tugatmasdan fikrini to'liq bayon etishini kutmasdan turib aralashib ketish aslida beadablik. Lekin o'sha yigit, hozir ismi esimdan chiqdi, Nurjonmidi, nima edi? Shunga yigitga rahmat. Yana bir bor, haqiqatda menga to'g'ri tanqid, to'g'ri tanbeh berdi va to'g'ri fikrlab, to'g'ri qarorga keldimki, haqiqatda o'sha yerda balkim ozgina ikkilangani bilan o'zida fikr bo'lsa gapirib ketar. Uni gapini bo'lib, gapiga aralashish beadablik. Xuddi shunday bugungi o'sha sinmanaslar keldilaring, salomat bo'linglar. Bu yerda ham ba'zi masalalarda ko'p gapirib o'rgan bo'lsak, to'g'ri gapirgan bo'lsak aybga buyurmaysizlar. Umman otvozlarni hammasi sog' bo'lsin. Maqsadimiz bitta, bilganimizcha, o'rganganimizcha yangi otvozlarga masalalarni tushuntirish. Bu masalani biladigan, bundan ko'p, bundan ziyodasi bilan bizdan chiroyli otlarni yetishtirib, bizdan zo'r otlarni yetishtiradigan insonlar mamlakatimizda juda ham ko'p. Biz faqat mana shu bilmaganlarga, bu sohaga yangi kirib kelganlarga tavsiya bermoqchimiz xolos. Otni professional darajada bilgan, 100 yillik qadriyatga an'anaga ega bo'lgan eski otvozlarga aqllilik qilib maslahat berib, aql o'rgatish niyatimiz zinhor va zinhor yo'q. Shu yangi otvozlarimiz, yaxshi otlar kelyapti O'zbekistonga. Biz xursandmiz. Mamlakatimiz bir vaqtlar bizning xalqimiz, bizning vatandoshlar, bizning birodarlarimiz ko'zi mo'ltillab Afg'onistonga, Qozog'istonga, Tojikistonga tikilib turardi. Endi qo'pol qilib aytganda bitta klient kelsa-yu uyimdagi otimni sotsam deb. Bugun alhamdulillah shu mamlakatlar mo'ltillab bizni vatandoshlarni kutyapti. O'zbekistondan bir yigit kelsa-yu otlarimizni yaxshi pulga olib ketsa deb. Bu ham progress, bu ham Allohning inoyati. Alloh taolo xalqimizni rizqini ziyoda qilyapti, mamlakatimizda rivojlanish bo'lyapti. Shuni hisobiga vatandoshlarimiz ot xarid qilishda 2020-21 yilda chempion bo'ldi desak bo'ladi. Kecha bir yigit olib keldi Afg'onistondan, afg'onlarni olib kelibdi. Bitta toy bor uyda. Shu toyga 2-3 ta xaridor turibdi.
Şimdi bundan 15-16 yıl aldın Afganlar kese hemen yugurup şaşıp kalardı. Afgan'a at satışı, yakışı bölge satış deyip. Gelip o şey aylan yaptı, örgülü yaptı, keyin onu kegen değiştirip ket yaptı. Yarım saat, bir saat ötmeyi, bir gün öttü mü at savlayıp satılıp gitti. Demakçı bakanım ki, bizdeki yigitlerini at satıp alışı, azı Orta Asya'da buran bir memlekette yok. Bu işi mümkün Tacikistanlı prezidentini ülkesi, cihenleri alıyatkendir. Başka, lakin bizde adli özümüzünü kadırdan dostlarımız, yar braderlerimiz tedbirkarlık kılıp şuna yakışı pulga at alıp bir insanını bakliyem kuvar yaptı da bir insan 100.000, 150.000 dolarlık at satsa bakliydi o. Üye aladı, maşin aladı, cay kıladı. Çünkü sebepçi bölgeni bizi tedbirkarlar, bizi yiğitlerimiz. Çünkü şunlarını, yakışı atlar organlarını kurup, şu yakışı atlarını barbarış kılıçta, ihtiyat bulup, hata, fakat hata kılıp, uzun hatasından kulak sapılmazsan, tecrübesi bugün, hayatı da şuna hatalarına yol koyup, bugün dostlarına Çin dilden belirtken tavsiyelerine kulak salsa ve elbette her bir şey atvazge vatandaşlara tavsiye ederdim ki hayatınızda, umurunuzda, gününüzde, haftanızda, ayınızda bir günde bir saat vakti ilmi, ameli kullanmalarını okuşa sarflaşınız gerek. Az yine kitap okulsa, elbette kitap başka, bu internette, telegramda memleklayıp turşta ben kura kitabımda varaklaşa hikmet var. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'ni kitap halde bizim okuşumuzu, bizim yetip gelişini nasip kıldı. Ve ana şu muteber kitaplarını hürmeti, bugünkü başka kitaplarını varaklaşa sizin hesabı dönem, sizin seviyeniz, dereceniz artıp barıdı. Şunun için kitaplarına müracaat kılış gerek. Elbette telefonda, internette malumat köp, ama kitap ne az yine varaklap bu şey, bana bu tavuş var ya, bana kavazıma tavuş. Kavazıma şu tavuşunu çıkarıp, şarak kılıp varaklap duruşam gerek buladı. Şimdi, atvazlıkta hem, başka nesede hem, haligi fikir sayaz bulmaydı. Bugün bizim tavsiyemizi verirse bunu yapışadı, yerdeki bir test gelip çıraylı rak, cazibeli rak, yapırıp, verirse 12'ye yapışmasılık için, membege müracaat kılış gerek, istoçnikke. Şimdi bunu okup durup kulak sosa malumatını filtreleş kabiliyeti buladı. Nime malumat bu ise hazım kılığı olur muydu? Hazine filtreleyip, doğrusunu kabul kılıp, şimdi at bakış, at barbarış kılıçta mütehessizlik elenedi. Bugün yılkıçılıkta amaksız mütehessizlik edek. Lekin bir vaxtlar hemimiz mütehessiz bugünümüz, hemimiz düşüngemiz. Bugün maşinamızda hemimiz özümüzce bilemiz ki kaçan muayenelmeştiriş gerek, kaçan mehud düşündü atlarını barbarış kılıçta yetik bugün aldığında peş kadem bugün. Lakin bugün aksaklanış yüzeyim güçlü. Şunun için bu videonun terliği yapsalar özlerine bizim kolumuzdan geçen masakat beri yapmış. Kegin yine bir nazik masala. Buna ayetişim gerek. Atlarını ayağına nagafke deydi. Zaşitnik degen söz bizde az moda bulup gitken. Hakkı da zaşitnik. Himaya için de bu. Himaya. Ana şu himaya kıladigen nagafkanı, zaşitnikini otga qaraydigan yigitga yo bo'lmasam jiyaniga, ukasiga topshirib qo'yadi. Eng mas'uliyatli ishni bittasi mana shu. O'zi qilish kerak otvozni, o'zi yo boshida turib qildirish kerak yoki tushuntirish kerak. Mana shu ruchkaga skotch bo'lsa, hozir mana shu qo'lingizga shuni o'rasak, mana shu izolentani bilsasin. Ozgina tortib o'raydigan bo'lsak, borgan sari qisaveradi. Qisib toshday qilib qo'yadi. Skoçlu bunda açadı da açıp gart kılıp uğrayıp gittiyken de ayağını kısadı o. Kan ayların içini susaytırdı. Hatta ayağların içinden çıkardı. Bu nesini körgemizde bunu boşalt münakama desekem kulak samaganlarını kördük. Kim var başkası getirdi ya hatta ayağını kısıp koydu dedim. Kegin bana nagafkanı koyduk. Tabi bir cahaya nagafka koysak, bana çirgi koysak onu tayyideki hararat cüze yukarı bulup giderdi. Tirlap bir yerdeki şporaların hepsi açıladı. Tiyer, katta tiyer, hava. Kutu saunaya girgeninizde, saunaya girseniz, taşka su sepiyorsanız, şporalarınız açıladı, teşkileriz. Bedeninizde krem yaş getirdik, açıp bedeniniz nefes aladı. Atma ayağı da hem, beli de hem şporalar açıladı. Şporalar, teşkiler açıladı. O şey teşkilerinde, tagide asap talaları ötedi. Asap talaları. Şunday bir yelvizak, şunaqa bir tentak şamol kelsa, o'sha shuporadan kiradi, o'sha asab tog'larini shamollantiradi. Arzimagan narsa orqasidan biz jiddiy kasallikka yo'l qo'yamiz. Odam ham shu.
Aynı zamanda bel terlaydi, skvaznakda tursa, ozgina nima bo'ladi? Muammo chiqadi. Otni oyog'ida nagavka turibdi. Ot 3 soat, 4 soat bilasizlar ko'pkarda yuradi. Bu qaynaydi bu yer. Shunda buni yechadi-da otni ortadan mashinaga. Buni suyagi qizib bo'lgan. Bu yerdagi barcha to'qimalar, asab tolalar, paylar qizib bo'lgan. Yani şimdi maşinaya artırmayız, kış köpkar asasen kışta buladı. Maşina 60-70 km saat tezgü yürüyordu. Teşikiden zırkırap ötüyordukken şamalam attı yineydi. Siz bunu geçtiniz mi, onu geçiş gerek. Çünkü terlap yatıptı bu. Terlagen soğuydu. Geçtiniz mi, elbette arzımagen pul duradı. Ya yüzdeki eski materyallerden hatun ezgi, ballarızı tiktirip koyun. Prosine padanlıktan bint. Geçip darru binta batık bu iş gerek. Tuyog'idan boshlab, tuyog'ini ustidan boshlab bintavat qilsa, u narsani otni oyog'ini uzoq vaqt sog'lom bo'lishidan tashqari transportirovka jarayonida otni mashinaga ortib ketayotganingizda ot bir-birini oyog'ini urayotganda ham saqlaydi jarohatdan. Arzimagan sabab bilan otlarning oyog'ini jarohatlaymiz. Ha bu jarohat bo'lgan payti mayli, tuzalish arafasida unga bir narsa bilan tegsa jon og'riydi otni. Ko'pkar maydoniga kirgandan keyin o'sha jarohatiga tegadigan bo'lsa, u otni psixikasi buziladi. Bu joy yomon joy ekan, bu yerga kirsam oyog'im og'rir ekan deb otlarning aynishlari, buzilishlariga sabab bo'ladi. Yoki bo'lmasam, risoladagiday mazza qilib, xuddi dengizda baliq suzib yurganday, uloq ko'pkar maydonda bugun nima uchun qalinda mazza qilib, rohatlanib yuradigan otlar kamayib ketyapti. Munosabatimiz noprofessional. Munosabatimiz xato. Shuning orqasidan zo'r otlarni ham ot jonivor shunaqa hayvonki ustidagi chavandozga bo'yinsunadida majbur bo'ladi kelib ha deganingizdan keyin xo'p mayli aytganing qilaman deb shu qalinchiga kiradi lekin unda kayf yo'q u otda rohat yo'q u ot mazza qilmaydi u yerda u ot tezroq u yerdan chiqqisi keladi ammo vijdon borda shuning uchun vijdon bo'lgani uchun insonga bo'yinsunadida boradi majbur bo'lib borib kirib yuraveradi shu yerga bugun munosabatni to'g'ri qiladigan bo'lsa muomala to'g'ri bo'ladigan bo'lsa yaxshi bo'ladi demak mana shu oyoqni yechdingizmi hozir zashitnik deyarli 100% hamma taqiyapti buni yechish shart yechmasangiz u yerda zashitningiz ham ivib bo'lgan bu yer vabshe zarari foydasi mavzusi muzlab ketadi zarari ko'payib ketadi yechish kerak ammo albatta to'rt oyog'iga bintavat qilish kerak Bunun faydası juda ko'p. Oyoq masala qiladi, boyaga aytganimdek va hokazo. Keyin yana nima masalani aytaman degandim. Shu ko'rib, bilib yurib, oh, shu narsani ham agar bir to'g'ri yo'lga qo'yib olsak, yaxshi bo'lar edi, hozir esimga kelmayapti. Hozir aytaman deb turdim. A, ismi mana shu joylarni to'g'rilab ketinglar keyin. Yana a, u qilib qishagan narsani qo'shib olmanglar. Nimani? Otvozlarga tavsiyamiz birinchisi oyoqlardagi obligatorni zashitnikni yechgandan keyin bintavat qilish uchun bint bo'lish kerak. Birinchisi, ikkinchisi har bitta otvoz nechta oti bo'lsa, bittadan ter olgich, chirgini tagidan qo'yadigan narsani ter olgich deymiz biz. Chirgini tagidan qo'yiladi-yu, bilasizmi? Kichkina yostiqcha. Ter olgich. O'sha ter olgichdan albatta 4 ta oti bor odam 5 ta 6 ta zapas olib kelish kerak. Uni ishlatmaslik kerak. Ot ko'pkar chop bo'ldimi? Ter olgichni shunday bo'yniga qo'yadi, bo'yniga. Shunday sekin chirgin tagiga olib keladi-da, bunisini tortib oladi o'zining tagidagini. Uni shunday chirgin tagiga tiqib qo'yish kerak. Otni beli ham terlagan bo'ladi-da, shilta bo'lib uygacha muzlab boradi. Asab tolalarining aksariyati oyog'idan hamma jinin ko'tarilib kelgan narsa belin tagidan o'tib, bo'ynidan borib miyaga boradi. Miya to'qimaga ulanadi. Shuning uchun albatta o'sha ter olgich bittadan zapas qilib yursa, uni foydasi zo'r. Ter olgich 2 tane ovozsa, 2 ta oti bo'lsa, ko'pkar kelganda ko'tindagi qo'yadi, ko'pkar tomosha qilib bo'ladi-da. Keyin borib otini shunday ter olgichdan almashtirib qo'ysa, nagavkasi bilan eski ter olgichini olib, mashinasi tashlaydi. Uyga olib kelib bitta yuvib, quritib qo'ysa, risoladagi ish bo'ladi. Mana shu 2 ta narsaga albatta e'tibor berish kerak.